Paxan, men keldim. Shu yerdaman, o'g'lim. Xush kelibsan, toychog'im. Dadajon, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Moskvani hidi borda, qara, qara. Oh, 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 uyga kir. Bismillah, xush kelibsan, balam. Dadajon, men qaror qildim. Bo'ldi, Rossiyaga umuman bormayman endi. Ibi, deport bo'ldingmi, balam? Yo'q edi dada, necha yildan beri yuribman Rossiyada. Siz bir o'zi yashayapsiz. Onamiz ketgandan beri siz ancha qiynalib qolgansiz. Sizni o'yladim, dadajon. 10 yil deganda endi esingga tushdimi? Ma o'g'lim, undan ko'ra mana katinangga borgan qishloqdan qaymoqdan ye, ma. Ma bolam. Mana. Rakatinamni qaymog'imi? Xuddi shunday mana izgushonkasi bor. Bironta yuragida o'ti bor homiy bo'lganda mana shirin shikolatchilar reklama qilib yuboraylik-da bolam. Rossiyada bunday ana toza mahsulot topolmaysan, hammasi ximikat bo'yapti. Quyosh nuri bilan katta bo'lgan mana sigirni jiz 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 sog'ib. Mashka sigir, ha? Конечно, bolam. Dada, Ov, lekin uychan bo'plabsiz lekin. O'g'lim. Chiqibsiz. O'g'lim, sen yuborgan tangalar tenma-ten yig'ib ana shu uychani qurdim. Ey, necha ustalarni ko'rmadi bu uy. Bolam, seni to'yingni ko'rishimni xohlayman-da. Dadajon, ana shu gapingizga sizga konkretно syurprizcham bor. Oh, danu, otamga degan yozuv bilan qop-qora jentromi, bolam? Undan ham zo'r. Adi. Ko'zimni yumdim. Dadajon, tayyormisiz? Sen bilan barchasiga bolam, lekin kerak emasdir bu. Dadajon, siz undan ham zo'r narsalarga loyiqsiz. Давайте. Раз, два, три. Tada! Non, rien de rien. Non, Danu, o'g'lim, ne regrette rien. nahot meni o'ylab menga shuni podarka qilmoqchisan, bolam? Dada, keliniz? A? Папа, знаком, dadajon tanishing, keliniz Анжела, Анжела, это мой папа. Uzr qizim, bu sag'ada turmang, keling, onaning. Anjelchik bey. Ha, mayli. Qizim, xush kelibsizlar, o'g'lim. Muhimi, o'g'limni baxtli qilsangiz bo'ldi. Men shunaqa xursand bo'ldim. Gap bo'lishi mumkin emas. Bu xabarni men katenangga ulashmasam bo'lmaydi. Sizlar bemalol o'tiringlar, chaqchaq qilinglar, Rahmat, suhbat dadajon, qilinglar, mana shirinliklardan yenglar, mana qaymoqlardan yenglar. Lekin men katenangga xabar bermasam bo'lmaydi. Yaxshi o'tiringlar. Dadajon, buyog'i to'yga qasam. Nasib. Man tushunmadim. Dadang bilan yashaymizmi? Aytuvding-ku отдельно yashaymiz deb. Anjela, hay dadam bir o'zi yashayapti. Onamiz ketgandan beri ancha qiynalib qolgandir. Hay xizmat qilsak hech nima bo'lmaydi. Shu uy bizga qoladi-da. Man xizmatkor emasman. Xohlasang tanishlarim bor. Qariyalarni uyga topshirib yuboramiz. Qanday u? Dadam-ku. Yo mani tanla, yo dadangni tanla. Gap yo'q, gap bo'lishi mumkin emas. Enalarnikiga tiqib tashladingiz gapni. Ahad Qayumda seriallar borku, mana Vayn dildida hech nima emas. Menga qara, o sariq pishak, latta. Yuruvding-ku qap-qaragina bo'lib, kuykab, sarg'ayib, sariq latta bo'lganingni qara. Anjelamisiz, Vellamisiz, давай, chashkani ko'taring. Давай, tur ikkoving. Давай, eshikni oldiga. Давай, давай, aha. Siz ham haydang. Dada, balkim kerak emasdir. Все, пошли. O'g'lim, yo uni tanla, yo otang tanla. E, dumkaga ham tushyaptimi bu yotib?